Assalamu alaikum. Biz azaları, gül işkıvazları, bana güllerimizi en başta aldık, mahallesi. Hazır sizlerge güllerimizin narxlarini aytib o'tamiz. Bir-bir. Manzilimiz Farg'ona Quva. Uydan ham sotamiz, bozorga ham olib chiqamiz, mahallesi. Kim qiziqsa, telefon nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilib kelib, uydan olib ketishlari mumkin. Endi yaqa-yaqa jo'nataylik desak, mana o'tgan yili video qilib chiqarganimizda jo'natishda hech ham iloji bo'lmadi. Shuning uchun faqat uydan sotamiz, yo'q bozordagi o'sha joyimizdan sotiladi. Hozir gullarni ko'rsatib, bir-bir razmerlarini aytib, narxlarini aytib qo'yamiz. Endi narxlar chetcha o'zgarib turadi. Biz ham o'sha Namangan, Andijon, mana Toshkentda gullar bor. O'sha yerlardan terib-terib o'zimiz olib kelyapmiz. Shuning uchun har olganimizda narxlar o'zgarsa, baland bo'lsa balandlaydi, past bo'lsa pastlaydi. Shu narxda atrofida sotiladi. Lekin razmerlari mana mashina shu razmerlardan namunasi bor. Ba'zi gullar qimmat gullarni zakazga ham olib kelamiz. Mana zamiya kirpiyasigan gul. Bunaqa gullar qimmat bo'lganligi uchun zakaz qilsalar ham olib berib olamiz. Hozir birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yog'i bu yer gul shefran degan gul. Şu güllerimiz mana hozir birma-bir shularni narxlarini aytib o'tamiz. Mana katta gullar. Bu mana shefran degan gallandskiy sort shefran gulimiz, yer gulu bu. Bularda narxi 3000 dan mana shu sellofan paketchalar. Bo'yi bir qarich. 20 santimetr atrofida mana gulning kattaligini ko'ryapsizlar, mana qo'limga nisbatan. Mana shunaqa. Bu eksiyalarning xudo xolasa qishgacha ochilaveradi. Bu kitayskiy roza, ko'p qavatligi, ko'p qavatlik atirgulligidan 10 ming so'mdan narxi, bo'yi 2 qarich. Shu tuvagi bilan hisoblaganda 2 qarich atrofida. Mana. Tuvaklarimiz ham bor, agar tuvakka 2 berilgan desalar, tuvaklarimiz ham bor. 15 ming. Bu koreyskiy giran deydi. Pelargoniya. Pelargoniya mana gulini ranglarini ko'ryapsizlar, mana har xil qora qizili bor. Buni nimasi qorasi kamroq bor, mana oqi bor. O'rtasi yo'llik. Buni ham bo'yi shu bir qarichdan oshiq, 2 qarich atrofida mana. 2 qarich. Atrofida tuvak bilan birga. Tuvakdan tashqari 30 santimetr atrofida balandligi. Buni ham endi baland pasi bo'ladi. O'tgan safar kichkinaroqdan olib kelgandik. Bu safar mana kattaroqlari narxi 15 mingdan. 15 mingdan pelargoniya. Bu begoniya. Begoniyaning sortlaridan. Begoniya Rex degan sort. 15 ming so'm. Buni ham har xil sortlari bor. Xohlasa keyingi bozorlarga balki boshqalarni ham beramiz. Bu malachay degan gulimiz mana malachay. Katta gulligidan guli ham 6 oygacha turadi. Bo'yi 2 qarich, 40 santimetr atrofida. Gulini ko'ryapsizlar, g'unchasini ham ko'ryapsizlar. Bitta mana shu ochilgan guli 6 oygacha turaveradi. Gulni ichidan gul chiqarib mana gulni ichidan yana gul chiqarib ochilaveradi. Buni narxi qancha? 18 ming so'mdan ekan buni narxi. Mana. Hop. Malachaydan kichkinaroqlari ham bo'ladi. Shu 15 ming, 12 ming atrofida o'tgan safar shu kichkinaroqlardan olib kelgandik. Hop, bulari qosha gul deymiz. Kalanhoya degan gul. Qosha gul. Mana buni oqlari bor. Buni ham guli shu bahorda ochiladi har yili. 3 oygacha turadi. Mana bunisi qizili. Pushtisi bor, oqi bor mana. Har xil ranglardan bor. Bundan qancha? Bu 10 ming ekan narxlari. Endi gul bilan bolalarim shug'ullanadi. Narxlarini o'zgarib turadi, har xil bo'lib turadi. Mana bu tiklamellar. Tiklamellar bu ham bahorda ochiladi.
salqın sevar. Agar konditsionerlik xonalarimizda juda zo'r bo'ladi. Yozda dam oladi, yozda qizilchasi bo'ladi. Tagida qizilchaga o'xshagan piyoz bo'ladi. Ashinisini o'zi qoladi. Buni ham mana bo'yi tuvak bilan billa bir qarichdan oshiq. Bir qarichdan oshiq mana. Mana shu gulidan urg'ulab turib gullaydi. Mana bu oq, mana qizili har xillardan bor mana ko'ryapsizlar. Bu juda bir go'zal. Mana tevas to'la gul bo'ladi yaqinda. Tagilarda mana g'unchalari ko'p. Teva to'la gulga to'ladi, Alloh xolasi. Buni narxi 18 ming so'mdan. Mana hozir sal tushdi, o'zi shu 2 hafta 3 hafta oldin 25 ming atrofida edi bu narxlari. Hozir mana 18 mingga tushdi. Yo'q, juda bir chiroyli, ko'pchilik oldinlari zakazga olib keltirayotgan gullardan, mana g'unchalarni ko'ryapsizlar. Tagidan bitta barg, bitta g'uncha chiqib qoladi. Juda ham sergul bo'ladi. 18 ming so'mdan. Fiyalkalarimiz ham bor mana, fiyalkani har xil sortlaridan. Fiyalkalar. Buni rangi, buni ham siyoh rang ekan. Sen siyoh rang ko'p qavatli mahrumiyasidan ekan mana. Fiyalkalarimiz 15 ming so'mdan. Begoniyalar mana, begoniya, bek begoniya deydi buni. Buni ham har bitta barg chiqarganda gul bilan chiqaveradi. Bo'yi basti bir qarichdan oshiqroq, 25 santimetrlik atrofida. Narxlari 15 ming so'mda. Mana katta barglik ko'ryapsizlar. Guli ham kattasidan. Endi mana bu ham mana begoniya mana. Bu kichkina barglik, guli ham maydaroq. Bu narigindan juda kichkinaroq, 10 ming so'mdan mana. Buni ham mana shu oqi bo'ladi, pushtisi bo'ladi, qizili bo'ladi guli. Hozir bu yerda qizillarni ko'ryapsizlar. Xudo xolasa keyingi videolarimizda oqlari, pushtilarini ham ko'rsatamiz. 3 xil rang olib kelardingiz buni. Mana ko'ryapsizlar, bargidagi farqni ko'ryapsizlar, katta bargligi. Mayda barg, guli ham maydaroq. Shefleralar mana. Buni bo'yi 50 santimetr atrofida. Mana ko'kidan palasatisi ham bor mana. Palasatilari ham bor. Narxlari 18 mingdan. Mana 50 santimetr, 60 santimetrliklar narxlari 18 mingdan. Kichkinaroqlari nechi pulim narxlari 10 minggacha bor. Ashu 1.5 qarich 25-30 santimetrlikdan boshlanadi sotish. Shunaqalari 10 mingdan boshlanadi. Bu 18 mingdan mana. Tomirini ham baquvvatligini ko'ryapsizlar mana. O'zini tuvagini bemalol ko'taradi, tomirlari chiqib ham ketgan tashqariga. Bu tomonda mana fiyalkalarimiz yashig'dan olmadik endi. Mana oqi ham turibdi mana. Siyoh rangi, hatto pushtisi turibdi. Mana siyoh rang mahrumiysi, qizili, har xilidan bor xullas. 15 mingdan fiyalkalar har xilidan bor. Bengalski fikus. Bu ham mana shu daraxt bo'lib o'sadigan fikuslardan. Buni hozir bo'yi 30 santimetr, narxi 10 ming so'mdan. Bunisi peperomiya. Peperomiyani mana palasatisi. Mana unisi kun ko'ki mana. Peperomiyalarimiz 15 ming so'mdan peperomiyalarimiz mana. Tuvakka to'liq o'sadi. Bu hali daraxt bo'lib bo'yiga o'sib ketmaydi. Mana shunday bo'lib shoxlab-shoxlab to'laveradi. Jav osilib pastga osilib ham ketmaydi. Jav bo'yiga ham o'sib ketmaydi. Shu bo'yi bo'ladi-da. Tuvakka to'laveradi aylanib. Bargi qattiq yaltiroq bo'ladi mana. Peperomiya qoshig'i bilan deb qo'yishadi buni. Lekin buni asl nomi peperomiya. Bu ionium degan gullarimiz. Mana ionium shoxlagan. Shoxlab shoxlab o'sadi. Buni narxi 18 ming so'mdan. Bo'yi demak tuvakdan boshlab 20 santimetr, tuvak bilan birga 30 santimetr atrofida. 18 ming so'mdan mana ioniumlar. Qora shahzodani mana kattalarini ham ko'rsatib o'tdim. Mana bargi qo'limdan ham katta mana ko'ryapsizlar. Bo'yi 1 metr atrofida. 80 ming so'mdan mana qora shahzodalar. Mana
Vayen ne degen sortu? Bu yan narx 80 ming. Bu yong'oq bar degen sortidan. 50 ming so'm mana yong'oq bar. Buni ficus elastic edi. Bu 50 ming so'm mana o'zimizga eski fikuslardan. Birinchi sortlardan. Mana ular keyingi chiqqan sortlardan 80 mingdan. Barglarining kattaligini ko'ryapsizlar. Mana qanaqa baquvat barg yozyapti. Bo'ylari 1 metr. 1 metrdan oshiq ham keladi mana mana. 1 metrdan oshiq ham keladi. Mana ulari bular fikus nomi nima edi? Aleksandr degan sortidan. Bular ham bo'yi 1 metrdan 60 mingdan. Bular bitta barg yozganda 3-ta 4-ta barg yozaveradi mana. Seri barg, barglari yumshoqroq bo'ladi, palasatli bo'ladi barglari. Bu ham yaqinda chiqqan sortlardan. Fikus Aleksandr 50 ming so'mdan. Bo'yi 1 metrdan oshiq. Bo'ylari 1 metrdan oshiq. Barglari katta bo'ladi mana. Qo'limga nisbatan ko'ryapsizlar bargini. Kattaligi. Barglari katta-katta bo'ladi. Bu mana shefleralarni bo'yi 1.20 ning atrofidagi shefleralarimiz. 1 metrliklari ham bor mana. Shoxlagan, yoshi katta shefleralarimiz. Xullas, hammasi palasatli, mana ko'klari ham bor ekan. 35 ming so'mdan. Hammasida shox bor. Shoxlab yotibdi mana 35 ming so'mda. Tuvadan tashqari, yani mana tuvay agar ekitirib olaman desa, tuvalarning narxiga qo'shiladi. 35 ming so'mdan shu holatda. Mana ular Benjamin, Ficus Benjamin degan mayda bargli fikuslardan. Bo'ylari 30 cm shoxlagan. Mana fikuslar. Buni narxi 15 ming so'mdan fikuslarimiz. Benjamin. Xo'p, fikus gitaralarimiz mana buni fanda fikus lirata deydi. Bo'ylari 1 metr atrofida, mana barglari katta-katta. Narxlari 30 ming so'mdan mana. Bu qora shahzodani kichkinaroqlari bir 60-70 cm atrofida narxlari 25 mingdan. Kanariski palma. Kanariski palmalari minus 5 gradusgacha chidaydi. Bo'yashi 50-60 cm'liklari mana. 20 mingdan ekan mana. Kanariski palmalar. O kanariskida mana kattalari. Bo'yi 1 metr atrofida. Buni narxi mana buni narxi 80 ming so'm. Kanariski palma. Tuvalarimiz bor mana. Tuvalar. Biyagumiz mana gullarga birga bir turpoq aralashtirib ekkani mana biyagumizlarimiz bor. Kilosi 2 mingdan. Mana shu bitta paketi 2 ming so'mdan. Bu kilosi ich ozroq bo'lishi mumkin. Hozircha shu mana hozir bugun 25 mart bo'lsa kerak. Shu kungi holatga mana gullarimizni narxlarini aytib o'tdik. Kelib bemalol olishlaringiz mumkin.